Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga 10 so'm tayyorlanadigan va juda ham mazali bo'lgan balish tayyorlab ko'rsatib berishga harakat qildim. Yarim kilogramm unni ichiga 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq razr xritil solib aralashtirib yuborib, 1 dona tuxum, 100 gram qatiq, 100 gram mayonez, 120 gram margarin va 100 ml suv quyib, xamir qorishni boshladim. Yaxshilab mushlab, qo'lga yopishmaydigan yumshoq xamir qoramiz va ustini yopib 5 minutga tindirib qo'yamiz. Qiymasi uchun 2 dona kartoshka, 2 dona piyoz, ziravorlardan solib, 250 g qiyma solib yaxshilab aralashtirib, xamirni 2ga bo'lib, yoyishni boshladim. Xamirni turbirchero shaklda yoyib olib, listga moslashtirib oldim va qiymasini ichiga solib, ikkinchi xamirni ham turbircha shaklda yoyib, xamir ustiga yopamiz. Chetlarini yaxshilab yopib chiqamiz. Va chetlaridagi xamirni pichoq bilan kesib olib tashlaymiz, to'rt tarafidagini ham. Qaytadan yaxshilab bosib chiqamiz chetlarini ochilib ketmasligi uchun. Bo'lmasa pishgan paytda qiymani suvi chiqib ketadi. Chetidan kesib olgan xamirlarimizni uzunchoq shakl qilib videoda ko'rganingizdek tayyorlab olamiz, o'rib va balish chetiga qo'yib chiqamiz. Ustiga tuxum sarig'ini surib chiqamiz. Ustini o'zingiz xohlagandek yasatishingiz mumkin. Mani vilka yordamida yurg'izib chiqdim. Va kunjut bilan yasatib, qizigan gaz duxovkasida 180 gradusda 30-35 minutda usti qizarguncha pishirib oldim. Mana balishimiz tayyor. Ichlarini ham kesib ko'rsataman. Juda ham sochni bo'lib, mazali bo'lib chiqdi. Albatta tayyorlab ko'ring, sizga yoqadi degan umiddaman. Videoni yoqqan bo'lsa like bosing va podpisatsiya bo'ling. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.